Assalomu alaykum hammaga. Bugungi videomiz impulsiv relay haqida. Proxodnoy fikulcha tildan farqi nimada? Ishlash prinsipi va ulanishini ko'rib chiqamiz. Hammamiz bilamiz, yoritish chiroqlarini ikkita joydan boshqarmoqchi bo'lsak, mana buni proxodnoy fikulcha tildan foydalanganmiz. Agar uchinchisi kerak bo'lsa, o'rtada yana bitta perekrestni qo'yilardi. Hozir mana shu proxodnoy fikulchatilni o'rniga impulsiv relaydan foydalansak bo'ladi. Buni afzalligi xohlagancha fikulchatil qo'shib bilamiz. Keyin boshqaruv uchun qalin kabel shart emas. Yoritish chiroqlariga moslab kabel tashlaymiz, bunga yupqaroq ham bo'laveradi. Xo'p, ishlash prinsipini ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchi navbatda bunga odatdagi fikulchatillar emasda, zvonokni fikulchatilda o'xshagan fikulchatil kerak bo'ladi. Sababi bu impulsda ishlaydi. Bez fiksatsiyali fikulchatil kerak. Bir marta bosamiz yonadi, bir marta bosamiz o'chadi. Farqi yo'q. Qayerdan yoqishingizni, qayerdan o'chirishingizni. Undan tashqari impulsiv relaylar oxirgi komandani eslab qoladi. Aytaylik, chirog'imiz yongan, svet o'chdi. Svet qaytib kelganda yana qaytib yonadi. Mandagi impulsiv relay Chint kompaniyasinikidan. Buni afzalliklari qo'lda ham yoqib o'chirsak bo'ladi. Undan tashqari mana bu yerda avtomat va qo'lda boshqarish rejimi bor. Buni o'chirib qo'ysangiz ko'rishimiz mumkin. Yonmaydi. Faqat qo'lda yoqib o'chirib bilamiz. Buni qaytib joyiga keltiramizdi. Odatdagidek ishlayveradi. Xo'p, ulanishga kelsak, avtomatik o'chirgich, yoritish chirog'idagi linani himoya qilish uchun avtomatik o'chirgich qo'yganmiz. Keyin impulsiv relay, impulsiv relayimiz avtomatdan impulsiv relayga kelibdi va shu yerdan perimichka olganimizda to'g'ri fikulchatilimizga kelibdi. Mana bu uchta fikulchatilga bular parallel ulanadi. Ko'rishimiz mumkin. Xo'p, fikulchatildan chiqqani A 2 ga ulaganman. Bular chiqish hammasi bitta bo'lganda to'g'ri kelibdi A2 ga. Bu tokimiz o'zgaruvchan, bunga farq yo'q. Qaysi qayra ulanadi? Bunisi faza qiling, buni nol qiling, xohlang joyini almashtiring, qiziq yo'q. Xo'p, ana endi nol. Lampochkamizga kelibdi, ko'rishimiz mumkin. Lampochkamizga kelibdi nolimiz va bitta nolimiz impulsiv relayni o'ziga kelibdi ishlash uchun. Bunda ham xuddi shunday. Ko'rishimiz mumkin, kelibdi. 220 volt kuchlanish bu yerdan kelibdi tokimiz. Bittasi avtomatga kirgan, bittasi nol shinamizga. Ko'rib turganingizdek, impulsiv relayni ulashni hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Proxodni ulagan odam bemalol ulab biladi. Savol qolgan bo'lsa izohga yozinglar. Undan tashqari Telegramda kanal va guruhimiz bor. Bemalol kirib kanalimizdan o'zlaringizga kerakli sxemalarni yuklab olishlaringiz mumkin. Savollaringiz bo'lsa guruhimizga yozishlaringiz mumkin.